Vodiydagi eng оптом qovun tarvuzlar joyiga yetib keldik. 22-iyun sanasiga necha pul bo'lyapti? Bu taraf tarvuz qatori, bu taraf bo'lsa qovun qatori. Akalar, hozirgi kundagi narxlar necha pul bo'lyapti? Qo'limizdan kelgancha yoritib beramiz. Mana qovunlar оптом joyi, u tarafi tarvuzlar qatori. Hozir sizlarga birma-bir aytib o'tamiz. Qovunimizni nomi ko'kcha, necha pul bo'lyapti оптом iga? 5,5 mingdan. Telefon raqamingiz? 97 ha? 040 94 30. Gap yo'q, rahmat. Navbatdagisi Hindiston malikasi, оптом iga qancha beraman deyapsiz? Оптом iga 6000 so'm bitta kami bor. Telefon raqamingiz? Ayton raqamni. Tezroqda. Ayton, ayton. 97lik 590 24 11. Gap yo'q, aloqaga chiqaverasizlar. O'zimizni shakarpalak оптом iga qancha berasiz? 5000. Hammasini olsa 5000 ming. 5000. Tushib berasizmi? Yo'lda qilib Bitta tushib beradilar. Telefon raqamingiz? 93lik 93lik 645 645 73 19. 73 19. Hozirgina sal kichikrog'i kilosiga necha puldan berasiz? 5,5. 5,5 ming. Telefon raqamingiz? 94lik. 94lik 497 497 40 10. 40 10. Xo'p, mana shuni turishini 3 million qilib olaman deyaptilar. Donasi nechtaligini bilmaysiz. Tonnasi taxminan bormi? 600 kilodan oshiq. Xo'p, telefon raqamingiz? 91lik 682 682 0097. 0097. Aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, obunavatlarning sal kichikrog'i, ya'ni более-менее rosa yeydi necha puldan? Оптом iga hammasini olsa. Оптом iga 4,5. 4,5 mingdan. Telefon raqamingiz? 93.